assalomu alaykum aziz o'quvchilarimiz demak biz siz bilan hsk uch darslarimizni o'rganishda tayyorlanishda davom etamiz ikkita darsimizda ancha bu darslarimizga hsk darslarimizga ko'nikib qoldingiz deb chin dildan umid qilaman bugungi darsimizda aynan o'sha kitobimizdagi birinchi unit ya'ni birinchi darsni davomini o'rganamiz deb aytib o'tgan edim hozir birgalikda ko'rishda davom etamiz demak birinchisi nan nanfan keyingisi esa bey tepada ko'rib turganingizdek deb turibdi to'g'rimi ya'ni yangi so'zlar bu darsda yangi so'zlarda nima bor ekan ikkita yangi so'zlarimiz birinchisi nan nanfan ikkinchisi beyfang nanfang degani bu janub janubiy tomon nan degani bu xitoy tilida janub fang bo'ladigan bo'lsa nima ekan janubiy tomon degan ma'noni bildiradi beyfang bo'ladigan bo'lsa shimol ya'ni shimoliy tomon degan ma'noni anglatar ekan endi esa mana shu so'zlarimizga oid matnni ko'rib chiqamiz lyo lyu yo de di hua deb kelyapti matnni mavzusi lyo lyu yo de di hua ya'ni ə, sayohat rejasi haqida gaplashamiz dedi va sayohat rejasida ko'rib turganingizdek nima ishtirok etyapti ikkita insonlar suhbati berilmoqda har doimgidek siyoli va sya ganga suhbati demak avval o'qiyman keyin birgalikda tarjima va tahlil qilamiz 下个月我去旅游，你能跟我一起去吗？我还没想好呢。你觉得哪儿最好玩？南方啊，我们去年就是这个时候去的。南方太热了，北方好一些，不冷也不热。你那不嘛了，对吧？我这边 下个月我去旅游，你能跟我一起去吗？我还没想好呢。你觉得哪儿最好玩？南方啊，我们去年就是这个时候去的。南方太热了，北方好一些，不冷也不热。下个月我去旅游，你能跟我一起去吗？ kelasi oyda men sayohatga bormoqchiman sen men bilan birga bora olasanmi endi esa sya gan javob beryapti men buni hali o'ylab ko'rmadim ya'ni seni o'ylashingcha qayer eng yaxshi joy sayohat qilish uchun ya'ni eng yaxshi qiziqarli joy deyapti keyin esa syaoli javob beryapti janubiy tomon ya'ni janub biz o'tgan yili avval shu vaqtda borgan edik ya'ni h kuz faslimi bahor faslimi aynan mana shu vaqtda biz nima qildik borgan edik keyingisi janubiy tomon ya'ni janub Xitoyning janubiy provinsiyalarini nazarda tutmoqda janub juda ham issiq Bei hao yi xie, bu bu ye shimoliy taraf yaxshiroq ham sovuq emas ham issiq emas aynan shunday javob beryapti endi esa azizlar keyingi bosqichimizdagi yangi so'zlarni ham birgalikda ko'rib chiqamiz mimpo mimpo dai, dai, di tu di tu ban, pan demak mempao degani bu men va bao non degan ma'noni bildiradi ya'ni biz iste'mol qilib yaxshi ko'rib iste'mol qiladiganimiz non to'g'rimi demak xitoyda non unchalik ham ko'p tanovul qilinadigan mahsulotlar qatoriga kirmasa ham lekin albatta mavjud hisoblanadi va bu xitoy tilida me pao degani keyingisi ta to'rtinchi tonda day degani esa olib ketmoq degan ma'noni bildiradi ya'ni o'zingiz bilan biror bir a, kichik bolanimi yoki bir o'rtog'ingizni yoki biror bir buyumingizni qayergadir yo'lga olib ketsangiz siz albatta buni da bilan aytib o'tishingiz kerak keyingisi di tu di tu di tu xarita misol uchun junga di tu xitoy xaritasi yoki bo'lmasam shi di tu yoki bo'lmasam dunyo xaritasi to'g'rimi biz o'sha bir qancha mamlakatlarni geografik joylashuvini ko'rishimiz uchun ma'lumot olishimiz uchun albatta xaritaga ya'ni ti tuga murojaat qilamiz keyingisi pan pan mana bu ko'rib turibsiz ban so'zi ko'chmoq ko'chib o'tmoq ko'pincha dia ya'ni uy so'zi bilan birgalikda qo'llaniladi pan dia bo'lib misol uchun yangi uyga ko'chish degan ma'nolarni bildiradi keyingiijumbe umbe demak syogang va syolini suhbati bu yerda ham avval o'qib beraman ikki marotaba undan so'ng birgalikda tahlil qilamiz tarjima qilamiz demak shum hayda sh 这些我昨天下午就准备好了，再多带几件衣服吧。我们是去旅游，不是搬家，还是少带一些吧。格列克斯，你能不能给我报个名？水果、面包、茶都准备好了，我们还带什么？ 手机、电脑、地图，一个也不能少。这些我昨天下午就准备好了。再多带几件衣服吧，我们是去旅游，不是搬家，还是少带一些吧。另外<吗>，水果、面包、茶都准备好了，我们还带什么？明白了，诺 <noise>。 choy hammasi tayyorlab qo'ydik ya'ni hammasi tayyor biz yana nima olib ketamiz deyapti keyingisida syoli javob beryapti mobil telefon ya'ni qo'l telefoni kompyuter xarita hammasi bo'lishi kerak ya'ni bittasi ham qolib ketishi kerak emas shunda buni biz kecha allaqachon ya'ni kecha tushdan keyin allaqachon tayyorlab qo'yganmiz ya'ni tayyorlab qo'yganman deb javob berdi Zai duo dai ji jian yi fu ba. va syaoli unga javob beradi. yana biroz ko'proq kiyim olib olgan o'zing bilan deyapti va syogana javobi nima bo'ldi? Wo shu shu yo bu banja. Biz sayohatga ketyapmiz ko'chmayapmiz ya'ni ko'chib ketmayapmiz deyapti shunda bo'lsa ham kamroq narsa kamroq buyumlar olib olaylik o'zimiz bilan deb taklif bermoqda ko'ryapsiz a ya'ni ikkita matnda mana bu matnimizda ham bu matnimizda ham o'sha o'rgangan yangi so'zlarimizni yangi so'zlarimiz ishtirok etyapti aynan ana shu yangi so'zlarimiz yordamida dialog ya'ni suhbat ifoda qilinyapti endi esa grammatikani e'tiboringizga havola etaman grammatika na grammatikasi buni biz siz bilan avvalgi ya'ni o'sha oldingi video darslarimizda shunga o'xshash ya'ni buni boshqacha ma'noda kelishini ko'rib chiqqanmiz misol uchun na deb anavi degan ma'noni bildiradi va unda asosan hisob so'zdan keyin qo'llaniladi ya'ni nadan keyin hisob so'z keladi endi bu na grammatikasi esa nimadan iborat demak birinchisi qarang bu yerda bu yerda yor, ham ya'ni ikki uh, kishini suhbati a va b shaklida berilyapti va bu Na, dedi. ya'ni o'sha a ya'ni birinchi odam va bu dedi ya'ni men nima qilyapman uh, kino ko'rishga borishni xohlamayman ya'ni men kinoga borishni xohlamayman deb aytdi bu dedi va ikkinchi b a unda men ham bormayman deyapti ya'ni unda men ham bormayman demak gapidan bilyapti sen bormas ekansan demak men ham bormayman na degani bu yerda unda unaqada degan ma'noni bildiradi unaqada man ham bormayman deb nima qildi o'zini taklifini beryapti ko'rib turganingizdek la gapni boshida ishtirok etyapti va biz o'zbek tilida unda deymizda biror bir taklifimizni bildiramiz to'g'rimi unaqa deb unday qilmayman unaqa deb bunday qilaman deb taklif beramiz ana shu holatlarda qo'llanilar ekan keyingisi ikkinchisi ey ya'ni qavsni ichida berilyapti ya'ni gap shu haqida ketayotganligiga ishora qilyapti <minten> ya'ni ertayin ertaginga ya'ni ertaga bo'ladigan imtihonga a men allaqachon tayyorlab qo'yganman tayyorlanib ya'ni o'sha imtihonda balki savollar balki mavzularni allaqachon ko'rib chiqqanman bilib olganman deb nima qildi aytyaptimen allaqachon nima qildim uh, takrorlab chiqdim deyapti va bunga bi ya'ni ikkinchi suhbatdosh savol ber e, javob beryapti na ye yepun ijvara na ye yepuni ijvara unday bo'lsa ham unaqada ham faqat o'yin o'ynash kerak emas deyapti e'tibor bergan bo'lsangiz avvalgi darsimizda o'tgan matnimizda ya'ni o'sha mama va ya'ni ona va bola ona va o'g'ilni suhbatida aynan mana shunday gap kelgan edi ya'ni o'sha uh, o'g'li ko'p kompyuter o'yini o'ynayapti o'ynayotganida onasi faqat o'yin o'ynab o'tirmagin imtihoningga tayyorlangin deganda xuddi shunaqa tarzda javob bergan ya'ni aynan o'sha matndan olib bu yerda ham o'sha gapni tarjimasini sizlar uchun bermoqda shunchaki bu yerda yaxshilab biz naga e'tiborimizni mana bu naga e'tiborimizni qaratamiz o'sha unday bo'lsa ham degan ma'noda unday bo'lsa ham bunaqa qilgin qi deb yoki taklif bermoqda yoki bo'lmasam o'sha ona o'g'ilga buyruq tarzida aynan o'zi o'sha xohishini ifodalayapti buyruq beryapti na grammatikasi aynan mana shu ma'nolarni unda degan vazifalarni bajaradi va og'zaki tilda xitoy tilida juda judayam ko'p qo'llaniladi misol uchun nazoba deymiz yoki bo'lmasam na chuiba si, unda ketdik unaqada chiqib ketgin a napuchi yoki okay. unaqada bormayman mana shunaqa ma'nolarda ko'p qo'llanilar ekan azizlar demak biz siz bilan ikkita darsimiz davomida hsk standart kurs kitobidagi birinchi darsni birinchi unitni tugatdik aytib o'tganimdek bittada berilgan kitobda bittada berilgan mavzu o'sha matn o'sha mashqlar o'sha yangi so'zlar bizni video darsimizda ikkitasini o'z ichiga oladi siz ikkita video darsimizni ko'rganingizdan keyin kitobdagi bitta darsni tugatgan bo'lasiz demak vazifalaringizni men sizga har ikkita darsdan keyin berib boraman va o'sha birinchi dars ikkinchi va hokazo darslar bo'yicha vazifalarni albatta qilishingiz shart hisoblanadi demak bu vazifalar o'sha kitobimizni oltinchi yettinchi betdagi mashqlarni bajarasiz albatta bu juda ham muhim har bitta o'sha darsimizda darsimizda grammatika matnlarni so'zlarni o'rganib chiqqanimizdan keyin albatta mashqlar beriladi va bu o'sha kitobimizni oltinchi yettinchi mashq betlariga to'g'ri keladi o'sha mashqlarni yaxshilab bajarasiz kerakli bo'lgan so'zlarni tanlaysiz qo'yasiz va albatta daftaringizga yozasiz undan tashqari o'sha kitobni oxirida ham berilgan sayohat to'g'risida kichik matn tuzasiz matnda sayohatga borish rejasi qayerga sayohat qilish qanday qilib qilib borish sayohatga va o'zingiz bilan nimalar olib ketish to'g'risida ma'lumot berasiz ya'ni shu haqda siz kichikina bir insho yozishingiz kerak bo'ladi 100 ta, 150 ta iroglifdan iborat undan kamroq bo'lsa ham bo'ladi lekin ana shu inshoingiz ana shu matningizni ichida albatta sayohatga borish rejasi kim bilan borish qayerga borish sayohatga ketayotganimizda bizga nimalar kerak bo'lishi aynan mana shu so'zlar aynan mana shu gaplarni albatta qamrab olishingiz shart hisoblanadi shundagina yaxshi natijaga erishishingiz mumkin bo'ladi vazifalarni albatta bajaring yangi so'zlarni albatta yodlang kaligrafiya daftaringizga 3-4 qatordan erinmasdan yozib har bir so'zlarni ma'nosini bilib yodlab oling tonlarini ham yodlang undan tashqari kitobimizda berilgan undan tashqari hozir o'qib o'tgan uq, uq, matnlarimizni qayta qayta ikki uch marotabadan takrorlab o'qiysiz va mashqlarni bajarib mana shu insho yozsangiz natijani o'zingiz guvohi bo'lasiz bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi o'ylaymanki siz tushunib oldingiz Kani, ya'ni biz qay tartibda ketishimizni qay tartibda tayyorlanishimizni tushunib oldingiz savollaringiz bo'lsa albatta murojaat qiling keyingi darslarimizda ko'rishguncha